Şunu olaman debdi. Ortaq aytdi, biz ço'ponmiz. Bu podshoh bizga qizini bermaydi. Bir juvonima ko'p ketmagin debdi. Shu eshitadigan gap. Keyin bir ulug' allomadan borib so'raylik debdi. Borib so'ragan ekan, sen debdi, o'shaga yetish uchun 40 kun Allah deysan debdi. Ne şu yaxshi ko'rarkan hali Karimaxon podshohning qizini o'sha shaharga bunday tog'li joy ekan borib o'sha yerda janobiyga o'xshab bir joyda tutib shu Allah debdi-da, oxiri 38-39 kunga borganda vazirlar, nimalar kelib aytdi, taqsir shahrimizga bir avliyo kelgan. 40 kundan beri Allah deydi. Bir narsa qilib shu kishini olib qolaylik. Bu shahardan ketib qolsa bo'lmaydi debdilar. Ha bo'pti bo'lsa bir katta bog'roqli falon joydagi hovlimni beraman debdi. Borib shunday, yo menga bu narsalar kerak emas debdi. U debdi, bu debdi, ko'p bo'ldi. Oxiri aytdi, Karima qizimni beraman debdi. Karimaxonni ham beraman debdi. Hali olaman deb yaxshi ko'rgan, muhabbat tushgan qizni. Karimaxon ham kerak emas debdi. Endi shu Allah men shu Karimaga yetish uchun aytuvdim. Xudo shuni yetkizdi. Allah uchun o'ziga aytganda nima bo'lardimikin degan ekan. Allohning o'ziga Allah uchun aytmadim men. O'sha Karima uchun aytdim. Shuni Xudo menga berdi. Shunday katta davlatli podshohning qizini. Endi bildimki Allah deyishim kerak ekan. Allah uchun aytganda Allah menga ikki dunyoning baxt saodatini berdi. Shuning uchun siz mana ulug' shayxlarda orqalarida qancha tariqat pirlarini etagini tutib boshqa qilib hidoyat topgan odamsiz. Men hali Qulochi Ahmad Yassaviy hazratlari 63 yoshida yerga kirib ketib, payg'ambarning sunnati men yorug' dunyo menga harom deb yerga kirib ketganlarida shu olim ulamolarda, bilimdonlarda aytishicha 125 yil umr ko'rgan ekanlar. 63 yildan keyin yana qancha umrda Alloh bergan. Shunga o'xshab janoblari ham Allah degani mana bu uyingizdan manetdan mana ularni oling. Biz ichdan chiqadimi? Ha, dunyo ko'zini, dunyo odamlarida zarurat bo'lib qolganda chiqilar ekan, bo'lmasa kun ichida Allah degan kirib ketasizmi? İnşallah. Va Xudoy taolo shu yerga kirganda duo qiling. Bu joylaringiz, chillahonalaringiz muborak bo'lsin. Aziz insonlar, bu oson ish emas. Mana shuncha joyga kirib hozirgi zamonda hamma yo'ldan bezib boshqa qilib Allah degan erallar, haq yo'lida erallar. Barakallah. Allah Rahmonim, tanamda jonim, mehmonim. Allah deb yursam, yo'qdir mening armonim degan ekanlar bugungi ulug'larimiz. Shu yo'lda tanlabsizda. İnşallah. Bizni orqangizdan biz ham shuni qo'yib qolaylik.